Assalomu alaykum. O'zbekiston iqtisodiyotidagi xavflar va istiqbollar. Shular to'g'risida bugun iqtisod fanlari doktori professor To'lqin Boboqulov bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Keling, avval mamlakatimizdagi iqtisodiy istiqbollar haqida ma'lumot bersangiz. Demak, O'zbekiston Respublikasi prezidentini 2022 yil 28 yanvardagi 60 sonli farmoni bilan O'zbekistonni 2022 yildan 2026 yilgacha bo'lgan davrda rivojlantirish strategiyasi, ya'ni taraqqiyot strategiyasi tasdiqlandi. Shu strategiya 2026 yil 31 dekabrgacha amal qiladi. Endi iqtisodiy yo'nalish, iqtisodiyotni rivojlantirish bo'yicha, demak, bu strategiyada aniq vazifalar belgilangan. Endi men ayrimlar to'g'risida ma'lumot bermoqchiman. Birinchisi, sanoatni yalpi ichki mahsulotdagi ulushini 40% ga yetkazish. Demak, biz sanoatni rivojlantirish bo'yicha juda katta, demak, vazifalar belgilaganmiz. Ikkinchisi, mamlakatning, demak, eksport salohiyatini yuksaltirish. Demak, eksportni 30 milliard dollarga yetkazmoqchimiz. Uchinchi, yana bitta katta vazifa qo'yilgan. Demak, mamlakatga shu 5 yil mobaynida, keyingi 5 yil mobaynida 120 milliard dollar xorijiy investitsiya jalb qilishimiz kerak. Shuni kamida 70 milliard dollari xorijiy investitsiya bo'lishi kerak. Va yana bitta muhim vazifa, mamlakatda qimmatli qog'ozlar bozorini, bozordagi operatsiyalar hajmini oshirishimiz kerak. Hozir u farmonda ham yozilgan, mamlakatimizning qimmatli qog'ozlar bozoridagi yillik operatsiyalar hajmi 200 million AQSh dollarini tashkil qiladi. Biz shuni 7 milliard dollarga yetkazmoqchimiz keyingi 5 yil oxirigacha. Ya'ni juda ulkan vazifalar qo'yilgan. Yana bitta muhim vazifa, bu ham hali istiqbol bilan bog'liq, tadbirkorlik subyektlarining soliq yukini hozirgi 27.5%dan 27%dan 25%ga tushirish. Demak, biz soliq, demak, yengillik bermoqchimiz. Keyin iqtisodiyotimizni rivojlantirish bilan bog'liq yana qator vazifalar belgilangan. Shulardan biri turizmni rivojlantirish. Alohida bunga e'tibor qaratildi, ya'ni O'zbekistonning turistik salohiyatini oshirish. Va yana bitta vazifa, demak, hududlarni mutanosib rivojlantirishni ta'minlash. Tuman, shaharlarni, viloyatlarni, demak, mutanosib rivojlantirishni ta'minlash. Endi qanday, demak, mana shuni bajarish bilan bog'liq qanday muammolar bor? Uni ham hozir aytib ketishimiz kerak. Demak, yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasida O'zbekistonning eksport salohiyatini yuksaltirish bo'yicha, demak, aniq vazifalar qo'yilgan. Lekin hozir vaziyat qanday? Qanday muammo bor? Asosiy muammolardan bittasi bu O'zbekistonni, demak, eksport salohiyatini rivojlantirishga xalaqit beradigan, to'sqinlik qiladigan muammo milliy valyutani qadrsizlanish sur'atini yuqoriligi natijasida importni qimmatlashish. Tovarlar, import qilinayotgan tovarlarni qimmatlashishi bizni eksportni qimmatlashishga olib keladi. Ikkinchi eksport bilan bog'liq muammomiz bu o'zbek so'mini O'zbekistonning asosiy tashqi savdo hamkorlari bo'lgan davlatlarni, ya'ni Rossiya, Xitoy, Qozog'iston va Turkiyani milliy valyutalariga nisbatan real almashuv kursini oshishi. Demak, inflyatsiya bizda nisbatan yuqori bo'lganligi uchun so'mni real almashuv kursini hozir ushlab turish iloji bo'lmayapti. Demak, bu jiddiy xavf. Bu eksport bilan bog'liq. Endi qimmatli qog'ozlar bozorini rivojlantirish bilan bog'liq muammolarimiz nima? Bu yerda juda jiddiy muammo bor. Bu masalani oldin ham ko'targanmiz. Ya'ni inflyatsiya va devalvatsiya ta'sirida so'mda yozilgan qimmatli qog'ozlarni investitsion jozibadorligini ta'minlash iloji bo'lmayapti. Buni xorijdagi ekspertlar kelganda ham, demak, bu masalani ko'targanmiz. Chunki taraqqiy etgan davlatlarda inflyatsiya va milliy valyutani qadrsizlanish, devalvatsiya muammosi yo'q. Ular bizni bu muammoni tushunmasligi mumkin xorijliklar. Lekin bu bizda jiddiy muammo. Buni hozir misol ham keltiraman. Masalan, prezidentni 1166 sonli qarori bilan bizlar banklarga uzoq muddatli obligatsiya chiqarish joriy qildik. Shu vazifani yukladik. Banklar chiqardi obligatsiyalarni, hech qaysi sota olmadi. Nima uchun? Chunki bu obligatsiyalar 7 yil va 10 yil muddatga chiqarilgandi. Inflyatsiya va devalvatsiya ta'sirida yuqori bo'lganligi uchun bu obligatsiyalarni kim sotib olsa, o'sha obligatsiyani sotib olish uchun sarflagan pulining qiymati 3.5 teri 4 yilda yo'q bo'lib ketadi. Nol bo'lib ketadi. Shuning uchun nima bo'ldi? Demak, hech kim olmadi. Bizlar uni majbur qilib, mana Milliy bank 100 milliard so'm chiqargan, sotilmadi. Xal bankiga majbur tiqishtirdik, majbur qilib. Bu praktikamizda bo'lgan voqea bu. Ikkinchi voqea. O'zbekiston Gollandiya qo'shma bankini, demak, mutaxassisi, kazinachistvani boshlig'i yozyapti. Bizlar O'zbekiston hukumatining qisqa muddatli obligatsiyalarini sotib olgandik 2001 yil 1 martda. Shu yil 2001 yil 1 iyulda
demek pulumuzda faizi bilan qaytarib oldik. Lekin ularni dollardagi ekvivalentini solishtirganimizda birinchi investitsiya qilgan paytimizdagi summani dollardagi ekvivalenti katta ekan. Shuning uchun bizga bunday investitsiya kerak emas deb xulosa berdi. Bu hayotimizda, amaliyotimizda bo'lgan voqealar. Qachonki milliy valyutani devalvatsiya masalasini va inflyatsiyani hal qilmas ekanmiz, biz qimmatli qog'ozlar bozorini rivojlantira olmaymiz. Buni tan olishimiz kerak. Endi yana bitta tahdid o'rtoqlar, qishloq xo'jaligini rivojlantirish bo'yicha juda katta vazifalar belgilandi. O'zbekiston dunyoda sug'oriladigan dehqonchilik yuqori darajada rivojlangan davlat. Lekin hozir qanday xavf yuzaga keldi, mana matbuotda ham aytilyapti. Demak, Talibonlar Qo'shq tepa kanalini quryapti. Bu kanal 3dan 2 qismi qurib bo'linibdi, men ham kuzatib boryapman. 3dan 1 qismi qoldi, uni ham demak qurib qo'yadi, Xitoy yordam bersa kerak. Bu kanal demak ishga tushirilgandan keyin Amdaryo suvi 3dan 1 qismiga demak kamayadi deyapti, chunki qoladi ular suvdi. Biz bilardik Afg'onistonda 600 ming gektar sug'orlarga yer borligini. Lekin uzoq yil urush bo'lganligi uchun bu yerdan ular foydalanmadi. Mana bu shunday vaqt keldi. Demak, Afg'onistonda Talibonlar demak hokimiyat tepasiga keldi. O'sha Qo'shtepa kanalini qurib, endi Afg'onistonda dehqonchilikni rivojlantirmoqchi, sug'orlaydigan dehqonchilikni. Bu albatta bizga juda salbiy ta'sir ko'rsatadi. Bu strategiyada belgilangan qishloq xo'jaligini rivojlantirish bilan bog'liq juda ko'p vazifalarimizni bajarishga to'sqinlik qiladi. Bu juda jiddiy xavflarimiz. Endi yana shunday jiddiy muammolar bor, men buni aytib ketishim kerak. Mana biz o'tgan davr strategiyada 2017 yildan 2021 yilgacha O'zbekistonni rivojlantirish strategiyasida bu prezidentning 49-47 son farmoni bilan qabul qilingan. Biz aholi uchun arzon go'sht mahsulotlari yetishtirmoqchi edik. Shuning uchun juda katta pul sarflangan. Demak, mol go'shti va qo'y go'shtini arzon qilish uchun baliqchilik, parrandachilik va quyonchilik sohasini rivojlantirishga juda katta pul sarflangan. Endi savol tug'iladi. Nimaga mol go'shti va qo'y go'shti arzonlashmadi? Mana 100 ming so'mga chiqdi. Nimaga arzonlashmadi? U shuncha xarajat qildik 3ta dastur doirasida milliardlab. Nimaga u samara bermadi? Buni so'rash kerak. Buni albatta prezidentimiz izoh talab qilish kerak bundan. Bu kim shu dasturga bitta mas'ul bo'lmaydi? Bu yerda mas'ul Moliya vazirligi, banklar, iqtisodiyot vazirligi, iqtisodiy moliya hozirgi oldingi iqtisodiyot vazirligi hammalari mas'ul. Nima uchun mol go'shti va qo'y go'shti arzonlashmadi? Arzonlashmasa biz shuncha milliard so'm sarfladik bu dasturlarga. Nimaga bu effekt bermadi? Buni albatta so'rashimiz kerak. Bu chunki aholini arzon go'sht bilan ta'minlay olmadik. Bilasiz, dunyo amaliyotida me'yorlar bor. Bitta fuqaro bir kishi har kuni kamida 150 gram go'sht yeyish kerak. Bu bir oyda 4.5 kilo bo'ladi. Eng yomoni bolalar o'sayotgan paytda go'sht mahsulotlarini yetarli darajada yemasa bu tibbiyotdan ma'lum. Birinchidan ularda suyagi murt bo'lib qoladi, chunki go'shtda fosfor va temir moddasi ko'p. U B vitaminini beradigan mahsulot. Ikkinchisi ko'z yaxshi o'tmaydi. Lekin biz aholini arzon go'sht bilan ta'minlay olmadik. Bu bizlarda juda katta muammolardan biri. Bu ham ijtimoiy, ham iqtisodiy muammo bu. Demak, bu muammoni hal qilishimiz kerak. Shu muammo bu yana bitta jiddiy muammomiz. Endi yana bitta jiddiy muammo bor, men buni e'tibor qaratmoqchiman. Shu vaqtgacha O'zbekistonda bu masala ko'tarilmadi. Hukumat ko'tarmadi buni. Nima uchun O'zbekistonda oila daromadini ipoteka kreditini qaytarishga ketadigan qismiga chegara qo'yilgan yo'q hozirgacha? Qo'yilgan yo'q. Mana Angliyada, Amerika Qo'shma Shtatlarida oila daromadini ipoteka kreditini qoplashga ketadigan qismi 33% dan oshmasligi kerak. Chunki erta ipoteka kreditini qaytarish oila a'zolarining yashashiga salbiy ta'sir qilmasligi kerak. Abzarda ipoteka kredit hisobidan uy joyli bo'lyapti ko'pchilik. Juda ham ipoteka kreditiga talab katta. Markaziy bankning rasmiy ma'lumotiga ko'ra, mana shu yil 8 oyda 46 ming kishi 10 trillion so'm ipoteka kredit oldi. Ya mayli, olsin, lekin muammo nimada? Oila boshlig'i daromadi kam, zarda aholining asosiy qismining daromadi kam. Ipoteka kreditining foizi qimmat. Endi oila boshlig'i ipoteka kredit oladi. Oila a'zolari, bolalar och qoladi. Nimaga? Ipoteka kredit oila daromadining kamida 90% ketadi ipoteka kreditini qoplash. Qolgan bolalar to'yib ovqat yeya olmaydi. Go'shtni naraqqa turing, go'sht naraqda tursin hali. Boshqa demak ovqatlarda masalan tuxum, sariyog', boshqa mahsulotlar ham borda. Bu mahsulotlarni yeya olmaydi bolalar. Shuning uchun butun dunyo mamlakatlarida oila daromadini ipoteka kreditini qoplashga ketadigan qismga chegara qo'yilgan. Bu chegarani biz qo'ymasak bo'lmaydi o'rtoqlar. Hozir ipoteka kreditini ko'pchilik olyapti, mana Markaziy bank rasmiy ma'lumoti. Lekin masalaning ikkinchi tomoni. Bizda aholimizda asosiy qismining daromad darajasi past bo'lgani uchun
ipoteka kreditiga daromad asosiy qismi ketadi. Bu genofondga, millatni genofondiga ham ta'siri bor. Chunki bolalar yetarli kaloriyaga ega bo'lgan ovqat yeya olmaydi. Shuning uchun bu masalani ham bir o'ylab ko'rish kerak deb o'ylayman. Bu juda ham salbiy ta'sir ko'rsatadi. Juda ham salbiy. Endi yangi O'zbekistonning taraqqiyot strategiyasi yozib qo'yibdi. 2023 yildan boshlab davlat byudjeti defitsitini yalpi ichki mahsulotga nisbatan 3% dan oshmaydigan qilib ta'minlaysin. Inflyatsiya darajasini 5% dan oshmasin ta'minlaysin. Lekin buni hozir qila olmaymiz. Davlat byudjetida mana 2023 yilda 8 oylik yakuni bo'yicha defitsit 40 trillion so'mga chiqdi. Bu yalpi ichki mahsulot 7% degani. Inflyatsiyani ko'rib turibsiz. O'tgan yil 12-3% bo'ldi. 9% dan oshmasligi kerak edi. Men nima demoqchiman? Bu yerda bu ham risk, bu tahdid. Ya'ni makroiqtisodiy ko'rsatkichlarda prezidentga 51-77 sonli farmonda ham yozilgan. 59-92 sonli farmonda ham yozilgan. Qarang, prezidentga ketma-ket bir nechta farmonlarda yozilgan. Muvozanatlashgan makroiqtisodiy siyosat yuritamiz. Buni yuritolmayapmiz. Agar uni yuritolmasak, bu farmonda yozilgan talab shu turishda qolib ketadi. Farmonda aniq yozib qo'yibsiz-ku, inflyatsiyaning yillik darajasi 2023 yildan boshlab 5% oshmaydi. Bu qanaqasi bo'ldi? Shuning uchun bu inflyatsiya masalasi, davlat byudjeti defitsiti masalasi, tashqi savdo balansi defitsiti masalasi va oxirgisi milliy valyutaning devalvatsiya masalasi biz uchun jiddiy tahdid. Shuni hal qilmasak, bu iqtisodiy rivojlanishni barqarorlikni ta'minlay olmaymiz. Bu aniq. Bu aniq. Lekin negadir shu narsa menimcha tanqidiy tahlil kerak. Shu tanqidiy tahlil yetishmayapti. Men hali bir hukumat darajasida bu makroiqtisodiy indikatorlar nima uchun bajarilmadi, shuni tanqidiy tahlilini ko'rmadim.